Salom do'stlar, aktyor bo'lishni xohlaysizmi? Bunda Jazz Production sizga yordam beradi. O'z aktyorlik mahoratingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, hoziroq qo'ng'iroq qiling. Telefon raqamlari kommentariyada joylashgan. Dada, ataylab qilganim yo'q. To'satdan shunday bo'lib qoldi. Biroz ichib olgandik. Bunday bo'lishini bilganimda qilmagan bo'lardim. Kechiring, dada. Sen ahmoq! Nima qilib qo'yding? Men senga necha marta aytganman. To'g'ri yur, qadamingni to'g'ri bosib. Dada, bu xatoni o'zim qildimmi? O'zim to'g'rilayman. Ichib olib, ko'chalarda janjal qilding, chizadim. Chakib olib, bir nimalardir qilib yurding. Indamadim. Endi bu qilgan ishing boshingga katta balo yog'diradi. Dada, nima qilgan bo'lsam ham hammasini o'zim to'g'rilayman. Barini to'g'rilayman o'zim. O'zim tuzataman hammasini. Ey ahmoq. Nimani tuzatasan? Nimani tuzatasan? Ahmoq, nimani? Orqangni tozalashni bilmaysan-u, shu ishni tuzata olarmiding? Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Sen odam o'ldirib qo'yding, odam. Dada, o'zimni orqamni tozalashni juda yaxshi bilaman. Hammasini to'g'rilayman. Yosh bola ko'rmang meni. Shu ishni o'zim qildimmi? O'zim javob beraman. Yo'q, javob beraman degan. Mashinani kaltini berib yoqqa. Endi ko'chaga chiqmasdan uyingda sevib o'tirgan. Bu haqida birovga gullab yurmagan. Bu ishni yopmagunimcha ko'chaga chiqmaysan, birovga gullamaysan, jim uyingda o'tirasan. Tushundingmi? Kozum aka, endi nima qilamiz? Bu ishni tezroq hal qilmasak bo'lmaydi. Murod, hozir senga aytadigan gaplarimni Nodir akanga yetkazasan.
Ha. Nima gap? Hech gap yo'q. Oylik olmadingmi? Ishdan bo'shadim. Ishdan bo'shagan bo'lsang, ish top. Nima qilib o'tiribsan? Ishladim. Topgan pulim hammasini berdim. Borib aytdi, yana ichdingiz. Ishlaganim nima foydasi bor? Nima? Bu gaping bilan meni alkash demoqchimisan? Ha, alkash demoqchiman. Mana shunaqa ichkiligingizda bechora onam o'lib ketdi. Qachon tugatasiz bu ishlaringizni? San it. Menga aql o'rgatyapsanmi? Aql o'rgatmayapman. Rostini aytyapman. Nima, yolg'onmi bu? Butun mahalla biladi alkashligingizni. Ko'chada ham normalniy yurolmayapman. Sen kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi? Gaplaringni o'ylab gapirgin. Men otangman. Otang. Ani boqishga majbursan. Tushundingmi? Ota bo'lib nima qilib qo'ydingiz menga? Aqlimni taniganimdan beri uyda tinchlik ko'rganim yo'q. Mana shunaqa iskart odatingizga onam chidamasdan oxiri o'lib ketdi. Nima? Meni ham o'ldirmoqchimisiz? Bo'ldi. Qachon endi odam bo'lasiz? Onangni men o'ldirdimmi? Demak, sen yaxshi odamsan. Men yomon odam bo'ldimmi? Shunaqami? Unda mana bu nima bu? Men ichdaman. Lekin bunaqa qilsa chakmayman. Kecha xonani topib oldim. Ha? Endi kim yaxshi-yu, kim yomon odam? Qush uyasida ko'rganini qiladi. To'xta. Hali gaplarim bor. Men bilan umuman ishingiz bo'lmasin. Beraman deb aldab yurasan-da, uka. Unaqa bo'lmaydi. Qarzing bormi? Qarzingni o'z vaqtida to'lashni o'rgan, uka. Unaqa emas-da endi. Aka, to'g'ri, qarzim bor. Uzog'i 2 kunda yopib beraman. Unaqa o'yin qilib tashamada, uka. Bersang berdi. Shuni ko'chadagi muammolarimni hal qilib olaman. Bo'ldi, sizni hammasini pulni tashlab beraman sizga. Menga qara, uka. Yana senga 2 kun vaqt beraman. 2 kun ichiga qarzingni to'lab qo'ygin. Bo'pti aka, xo'p. Bo'pti, kutaman. Xo'p, 2 kunda hal qilib beraman. Bo'pti, xo'p. Javlon. Nima gap, Diyor? O'rtoq. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Yaxshi kelding. Tinchmi? Ha, tinch. Nima gaplar? Og'ayni. Qarzlarim ko'payib ketgan. Bilasan, mana bu mashinani ham arendaga olganman. Shuni qarzlarni to'lashim kerak. Ancha qarz bo'lib qoldim. To'la olmayapman. Kiraga chiqib, asta-sekin qarzingdan qutulsang bo'ladi-ku. Nima, kiraga chiqmayapsanmi? Og'ayni, gapirishga oson. Hamma joyga kamera qo'yib tashashgan. Topgan pulim faqat shu mashinaning jarimasiga ketyapti. Sanam, mashinani o'chirmasdan sekin-sekin haydagin-da. Qonun qoidaga rioya qilgin. O'zingda ham ayb bor-da. Uchirib haydaysan mashinani. Ha, mayli. Bir gap bo'lar. Ha, aytgancha. O'yin yaxshimilar? Tuzalib qoldilarmi? Yo'q, afsuski.
Nega? Ahvollari yaxshi emas. Ha, ahvollari og'ir bo'lsa, shifokorga olib bor, ko'rsat, davolat. Allaqachon olib borib ko'rsatib olganman. Xullas, onamning kasallari jiddiy ekan. Davolanishlari uchun katta pul kerak. Hozir qo'limdan kelgancha dori-darmonlar sotib oldim. Bu yog'iga nima qilishni bilmayapman. Hech qachon bu qadar qiyin ahvolga tushaman deb o'ylamadim. Ha, tushunarli hammasi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilma. Imkonim bo'lganda senga puldan yordam qilardim. Lekin onangni davolatish uchun bir yo'lini qilamiz. Siqilma faqat. Bu yog'iga nima qilishni bilmayapman. Hech qachon bu qadar qiyin ahvolga tushaman deb o'ylamadim. Nimasini aytasan? Menda ham shu muammo. Pul topishim kerak uylanishim uchun. Sen uylana olmay ovorasan. Men bo'lsam Mohira bilan aloqalarni uzdim. Nima bo'ldi? Mohirani yaxshi ko'rarding-ku. Mohira, men senga sharoitimni tushuntirdim. Meni ham tushunsanchi axir. Muammolaringiz bilan jonimga tegdingiz. Sizga ortiq endi ishonmayman. Sharoitim yo'q deb 1 yildan beri aldab kelasiz. Muammolaringiz bilan jonimga tegdingiz. Menga qarang jorimga. Endi men hayotimga aralashmay. Men hayotimni o'zim hal qilaman. Meni tinch qo'ying. U o'ziga boshqa yigit topibdi. Ha, mayli, siqilma og'ayni. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Jalol, Ha. o'z sani oldinga qarshi so'rayman deb chiqdim. Sani ham ahvoling og'ir ekan. Mayli og'ayni, sog' bo'lgin, yaxshi qolgin. Yaxshi yetib. Bo'pti, xo'p. Xullas, Nodir aka. Bu ishni siz hal qilar ekansiz. Buni Kozim aka aytdi. Buni hidi ham, izi ham qolmasin ekan. Yog'ini o'zingiz bilasiz. Bu Kozim akaning o'g'li boshimizga bitgan balo bo'ldi-da Murod. Men bu ishni qilishga qilaman-u, lekin ertaga hidi chiqmaydi deb javob bera olmayman. Nodir aka, bunaqangi ishlarga ustoz, sizdan boshqa bu ishni hech kim qila olmaydi. Kozim aka sizni bekorga shaxmatchi deb maqtamaydi. Chunki ko'p muammoli ishlarni siz hal qilgansiz aka. Sizga qo'yib qolish kerak. Ha, shaxmatchi. Bu laqabni men qamoqxonada orttirganman, Murod. Bu laqab menga go'yoki xavfli unvon. Nodir aka, Kozim aka aytdiki, shu ishni toza bitirsangiz, shu ishlarda yurgan klubni sizga beraman. Butunlay. Yaxshi Murod. Qo'limdan kelganicha harakat qilaman. Nodir aka, Zafarni qilgan ishini bilasiz. Bu ishni bugunoq hal qilish kerak. Zafarni mashinasiga olib. Jasad bagajda. Mashina tashqarida turibdi. Jasad sasib qolmasdan bugunoq o'zingiz biror nima qiling. Yaxshi Murod. Qo'limdan kelganicha harakat qilaman. Kozim aka xavotir olmasin. Aytgancha. Kecha kechqurun klubda Zafarni tasvirga tushib qo'ygan videolarni o'chirish esingizdan chiqmadimi? Xavotirlanma. Nima qilyapganimni o'zim juda yaxshi bilaman. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Xo'p, Nodir aka. Sizga hammasini to'liq tushuntirdim. Endi menga ruxsat aka.
Zafar, yaxshimisan og'ayni? Aka o'rtoq. Uzunmisan? Nima gaplar? Yaxshi, tinch. Kecha nima qilganim esimda yo'q. Sen esingdami? Kecha kechqurun ko'proq ichib yubording og'ayni. Uni orqasidan bilasanmi, ani doridan ham urding. Lekin o'rtaga chiqib, rosa mazza qilib o'ynading. Biting to'kildi og'ayni. O'sha o'ynaganlarim hech birini eslolmayapman. Ha, rosa o'ynading. Yoningdagi qizni ham hech tinch qo'ymading. Qayerdan topding o'zi? Ha. 1-2 kun oldin tanishib qolgandim. Tinchlikmi? Sening xotirlik ko'ryapti. Bir muammo chiqib qoldi. Muammo? Qanaqa muammo? Gapirsangchi bundoq nima bo'ldi o'zi? Gapirganim bilan baribir hal qila olmaysan. Ey og'ayni, men hal qila olmasam, tanish bilish hal qiladi. Pul hal qiladi. Tushundingmi? Mendagi muammoni puling ham, tanish bilishing ham hal qila olmaydi. Tushunyapsanmi? Katta muammodaman. Ye, bu nima degani? Bitta gap bor. Do'stlar og'ir kuningda kerak bo'ladi ishga. Ha, birgalashib hal qilamiz og'ayni. Nimaga siqilasan? Ha, endi biza hal qila olmasak, otang kuchli odam bo'lsa, bitta deganda hal qiladi. Nima bo'ldi? Bundoq tushuntiribroq gapirgin. Yuragingni ezib yubording sen ham. Gapir. Kecha klubda kayf qilib ketganimizdan keyin anavi qizni uyimga olib ketdim. Bilmasdan kayf ustida o'ldirib qo'ydim o'rtoq. Nima? Qiz o'ldi ketdi. Tamom bo'ldim men. Katta muammo yo'qostidaman. Yana yutdim. Shu o'yinda hech qo'lim kelmadi. Bu o'yinda aql va hisob kitob bilan yutiladi. Mana aqlim bundan katta narsalarga yetadi. Fazliddin bolaga aytgan. Dorilarni ehtiyot qilib sochsin. Hozir red boshlangan. Tag'in qo'lga tushib yurmasin bolalaring. Bolalar sen o'ylaganchalik ahmoq emas. Ular o'zini ishini puxta qiladi. Puxta ishlashni o'rgatib qo'yganman. Qo'liga tushib qolsa, bir qism jarimasini to'laydi, chiqib ketadi. Jabomisi 1-2 yil borib keladi. Meni ham boshimdan bu kunlar o'tgan. Bir marta qo'lga tushganimdan keyin psixolog ishlashni o'rgandim. Unda bolalar xato qilsa shunaqa bo'ladi. Ehtiyot bo'lmagan jinoyatchi o'z qabrini o'zi kovlaydi. Sen ham xotirasan degan gaplarni. Sen aytganingda hamma ish qilyapti bolalar. Xavotiringga o'rin yo'q. Hech kim qo'lga tushgani yo'q hali. Yaxshi. O'zing nazorat qilib yur. Erta nobora muammo bo'lib qolmasin deyman-da. Bolalarga
Qo'ygan ishini puxta o'rgatib, hammasini tushuntirib qo'yganman. Alo, assalomu alaykum. Alo, Nodir aka, yaxshimisiz? yaxshi. O'zingchi? Tinch, rahmat. Xullas, senga bir ish bor. Qanaqa ish ekan? Bitta o'lgan qo'yni borib, ko'mib kelish kerak. Qila olasanmi? Oho. Bunaqa ish qo'limizdan kelmaydi-yu, aka. Keladi. Sen oldimga kelsang, hammasini aniq qilib senga tushuntirib beraman. Hoziroq oldimga kel. Tushunarli. Bo'ldi, gap yo'q. Hozir oldingizga boraman. Yaxshi. Ana tinchlikmi? Nodirga telefon qildi. Xo'sh, nima xizmat bor ekan? Bitta harom o'lgan qo'yni ko'mish kerak ekan. O'lgan qo'y? Qanaqa qo'y? Tushunmadim. Odam. Qo'y, shu ishga aralashmaylik. Shu ish orqali yaxshigina soqqa ishlayveramiz. Birovni jasadini ko'mib qanaqa qilib soqqa qilasan? Ertaga bu ish hidi chiqsa, seni ham meni ham oyog'imizdan tortadi. Nodir aka mani eski tanishim. Ularga ishonsa bo'ladi. Shu paytgacha umuman pand yemaganman. Puxta reja tuzadi. Birovni jasadini ko'maman deb ertaga kiradigan joyimizga kirib ketmaylik. Diyor, Shohruh. O'rtoq, yaxshisan? Yaxshisan? Zoomsan? Rahmat. Qanaqasan? Bo'laman, Xudoga shukr. Shohruh. Sana oldiga kelishim sababi ozgina pul kerak bo'lib qoldi. Agar imkoning bo'lsa, qarz berib tura olasan menga. Diyor. Oldingi safar olgan qarzingni hali bermading. Yana qarz so'rayapsanmi? Og'ayni. To'g'risini aytsam, hozir chiqib tashlaganim yo'q. Yaqindagina onamni shifoxonadan olib keldim. Oyim qattiq betob bo'lib qoldilar. Dori-darmonga pul yetmayapti. Agar hozir ishga chiqib ketsam, onam uyda yolg'iz qoladilar. Onamga qaraydigan odam yo'q. Agar ortiqcha puling bo'lsa, menga berib tur og'ayni. Keyin qaytarib beraman. Diyor. Senga qarashib turadigan, oyingga qarab turadigan biror qarindoshing yo'qmi? Senga qarashib turadigan odam bo'lsa, sen undan ko'ra ishga chiqqin. Bunaqada qanaqa qilib oyingning dori-darmoniga pul yetkiza olasan? Shohruh. Boshimga shunaqangi bir kulfat tushdiki, kimga qanaqaligini bilib olyapman. Do'stu dushmanni ajrata olyapman. Qarindoshlarimdan yordam so'rab bordim. Hamma bizdan yuz o'girdi. Hech qaysi qarindoshim yordam bermadi. Tushunarli. Diyor. Men hali oyligimni olganim yo'q. Senga beradigan hozir ortiqcha pulim ham yo'q. Rostini aytyapman. Bilasan, Diyor. Oldinga qarzimni ham so'ramayapman. Pulim bo'lganda berardim. Lekin xafa bo'lma, Diyor. Pulim bo'lganda berardim. Diyor, maslahatim uyingda bu narsang bo'lsa, sotib pul qilgin. Agar bo'lmasa, bankdan kredit olgin. Oyingni dori-darmoniga ozgina pul bo'larmidi deyman-da. Hozir hech qayerda ishlamasang, bu turishingda qiynalib qolasan, og'ayni. Tushunarli. Shohruh o'rtoq. Senga albatta qarzlarimni qaytaraman. Bir imkonini topib pul topgan. Agar menda bo'lganda berardim. Noto'g'ri tushunmagin faqat. Mayli og'ayni. Seni ham bezovta qilib qo'ydim. Yaxshi qolgin, sog' bo'lgin.
Assalomu alaykum, Kozim aka. Alaykum assalom. O'tir. Nima gap? Nima bo'ldi? Nodir aka bilan gaplashdingmi? Kozim aka, Nodir akaga siz aytgandek hammasini tushuntirdim. Yaxshi. Bu ish qilib sirliq yopilsa bo'ldi. Shu ishni silliq bitirsangiz, Kozim aka klubni sizga butunlay berar ekan deb aytdim. Bu gapimdan keyin nimagadir kulib qo'ydi. Kozim aka, sog'lig'ingiz borgan sari yomonlashyapti. Balki biror chet elga borib davolanib kelarsiz. Sog'ligimdan xavotir olma. Nasib qilsa tuzalib ketarman. Balkim. Kozim aka, bu hovlida nima qilasiz yashab? Siz kafening ishlari, klubning ishlari, zavodning ishlari qolib ketyapti. Bu hovli ota-onamdan qolgan yodgorlik. Kecha tunda Zafarni video kameraga tushib qolgan videosini o'chirdim deb aytdi. Yana o'chirdim yo'qmi bilmadim. Nodir aka menimcha tasmani o'chirmagan. Sizga qarshi birorta ish qilmasa bo'ldi. Kozim aka, ko'chadagi bolalarning aytishiga qaraganda Nodir aka qora doriga emarlashayotgan ekan. Nodir akam bilan ko'p qiyinchiliklar ko'rganmiz. U ko'p sirlarimni biladi. Agar o'sha tasvirni o'chirmagan bo'lsa, o'sha jasad yoniga qo'shib uni ham ko'maman. Xo'p, tushundim. Lekin siz aytayotgan reja ish bermasa, unda nima qilamiz? Ertaga buni hidi chiqsa, bizgacha yetib kelmasligiga kim kafolat beradi? Shu paytgacha men bilan qilgan ishlaringdan biror muammo chiqdimi? Yo'q, chiqmadi. Bo'ldi, bundan buyog'iga ham muammo chiqmaydi. Sen men aytgandek bajarsang, hammasi yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? Xo'p aka, bajaramiz. Siz nima desangiz, shu aka. Mana bu pul senga. Bu yarmi. Ish bitgandan keyin qolganini beraman. Tushundingmi? Xo'p aka, men hoziroq ishga kirishaman. Jasad sovib qolmasdan tezroq ko'mish kerak. Bo'lmasam hidi chiqadi. Murod, jasad soviganiga 10 soat bo'lgan. Mana bu mashinaning kaliti. Burada mashinaning bagajida. Jasadni yaxshilab dorulagan. Shunda sasimaydi. Bolalaringga yaxshilab tushuntirgin. Ishni xom qilmasin. Bolalardan xotir olmang. Ular bilmaydi. Bo'ldi, faqat ehtiyot bo'l. Men borib qolay. Tezroq ishni bitirish kerak. Voy, tinchmi, Sharqamiz, yaxshimisiz? Nima yaplar o'zi? Yaxshi, rahmat. Qara. Eski doringdan yo'qmi? Aka, eski doridan bor. Lekin qarzingizni hali ham to'lamadingiz. Qachon to'laysiz? Menga qara ukan. Men seni biror marta aldaganmanmi?
Yo'q, aldamagansiz aka. Bo'ldi. Nima muammo unda? Yo nima ishonmayapsanmi? Yo'q aka, gap ishonish, ishonmaslikda emas. Shunchaki qarziyasi ko'payib ketyapti. Mana bu dollarni tekinga olmayman. Pulini to'layman, keyin olaman. Menga qara ukam. Sen qayerdan olayotganingni ham, kim berayotganini ham, qancha foyda olayotganingni ham bilaman. Men qarz bo'lib qolsam, joyida uzaman qarzimni. Qo'rqma undan. Yo'q, bratan, qarzga bera olmayman. Siz qarz bo'lasiz, keyin boshqasi qarz bo'ladi. Oxir-oqibat qarzini bera olmasam, mana aldaydiganlar ko'payib ketyapti. Shuning uchun pulingiz bo'lsa oling, bo'lmasa yo'q aka. Qanaqa tushundingiz aka? Yo'q. Rostdan berish niyating yo'qmi? Yo'q aka. O menga qarama ras. Tez dorini cho'zma olsa, bo'yningdan qon chiqaraveraman. Tezlash. Buniki. Shundoq bo'lsin. Pulni qaytarib olasan. So'rib o'tdan. Shu ishni olib bekor qildik-da. Ertaga muammo chiqmasa bo'ldi edi. Menga qara, Fazliddin. Men nima ish qilayotganimni juda yaxshi bilaman. Kim bilan ishlayotganimni ham juda yaxshi bilaman. Undan tashqari o'sha bu ishni olib qo'ydik. Aslashni ham hojati yo'q. Ishni bitirish kerak bo'ldi. Tushundingmi? O'zi bir marta shunaqa vaziyatga tushgan edik. Zo'rg'a qutulib chiqib ketganmiz. Bu safar ham tergovchilar titkilab bizani oldimizga kelishmasligiga kim kafolat beradi? Nima? Meni ahmoq bo'lasanmi? Seni miying kelgan narsa meni miyam kelmaganmi? Men bitta ishni boshlashdan oldin puxta o'ylab, iz qoldirmasdan ish tugataman. Tushundingmi? Nodir aka bilan shu paytgacha nima ish qilsa ham shu paytgacha pand yemaganman. Mabodo pand yesam ham shu odam meni qutqargan. Bularga ishonsa bo'ladi. Ha mayli. O'zing bilasan. Chaqirtirganmisiz Fazliddin aka? Ha, chaqirtirgan edim. Senga juda nozik ish bor. Nozik ishmi, og'ir ishmi qilaveramiz aka. Hozir Rustam aka senga tushuntiradi. Yaxshilab qulog'ingga quyib ol uni gaplarini. Rustam, menga qara. Ani ko'chadagi dori-pora ishlaringni yig'ishtirib tur. Meni yaxshilab eshit. Nima deyotganimni yaxshilab eshitib, qulog'ingga quyib ol. Tushundingmi? Bo'ldi, lekin ko'chada chala qolgan ishlarim bor edi-da. Ko'cha-ko'cha ishlaringni yig'ishtirib tur. Hozir yonib turgan ish bor. Tushundingmi? Bo'ldi aka. Tiliga mahkam, indamay ish bajaragan bolalaring bormi? Ishonchli bolalar bormi? Bor aka, bir ikkitasi. Menga bitta ikkitasi kerak emas. Ishni indamay bajaradigan bolalar kerak. Bormi shunaqa bolalar? Bor aka, bor. Yaxshi. Mana bu qog'ozni ol. Husan, gapimni yaxshilab eshit. Senga qisqa lo'nda tushuntiraman. Xullas, bitta kimyoviy modda bor. O'sha narsani yo'qotish kerak. Bitta qora salafanga o'rab qo'yilgan. Og'irligi taxminan 50 kilo chiqadi. Shu narsani shahar chetiga borib, hech kim yo'q joyga ko'mib kelish kerak.
Manzil qo'lingdagi qog'ozga yozilgan. Shu arzimagan ishini ish qila olasanmi? Ha, bo'ldi aka, bajaramiz. Lekin qanaqa u kimyoviy modda? Sen bola ish qilasanmi yo savol beraverasanmi? Bo'ldi aka, bo'ldi, uzr. Sen gaplarimni yaxshilab eshit. Shu salafani ochsang, o'lasan. Bolalaring ham ochsa, bolalaring ham o'ladi. Sen ham o'lasan. Tushundingmi? Bo'ldi aka, bo'ldi, tushundim. Mabodo qiziqib ham ochib ko'rmalaring. Ichida zaharli modda bor. Tushundingmi? Tushunarli aka, tushunarli. Bugunoq shu kecha bu ish bitishi kerak. Bolalaringga yaxshilab tushuntirib qo'y. Shu qog'ozda manzil yozilgan. Reja yozilgan. Tushundingmi? Tushunarli aka, tushunarli. Mana bu pul. Shu ishga ishlatasan. Ehtiyot bo'lgan. Xato qilsang, kiragan joyga o'zing kirib ketasan. Bo'ldi aka, bu yoqdan xavotirlanmang. O'zingni ehtiyot qil, ishingni puxta qil, ehtiyot bo'l. Senga ruxsat. Bo'l. Xo'p bo'ladi. Ish qilib, ishimiz oxiri baxayr bo'lsin. Xotirona hammasi joyida bo'ladi. Mana bu sana ulushing. Bu yerda aytganingdek juda mo'may pul. O'zingnikichi. Bu shu ishni haqqisi. Sana haqli. O'zimga ish bitgandan keyin nodirga ovuraman. Ha, mayli. O'zing bilasan. Mana bu nima bu? Men ichdaman. Lekin bunaqa qilsa chakmayman. Kecha xonani topib oldim. Ha? Endi kim yaxshi-yu, kim yomon odam? Yaxshimisan, Bahrom? Charchamayapsanmi? Ha, aka, hormang, yaxshimisiz? Xullas, Bahrom, bitta soqqoli ish bor. Qilasanmi? Bo'ldi aka, nima ish ekan? Xullas, bitta kimyoviy chiqindi bor. Qopga ortib qo'yganman. O'sha narsani shahar chetiga borib, ehtiyot bo'lib ko'mib kelish kerak. Agar shu ishni qilaman desang, o'zingga ol shu ishni. Lekin bu ishni bu kecha bitirish kerak, juda ham zarur. Bo'ldi, brat. Og'ir ish emas ekan-u, qilvoramiz, bemalol. Agar yonimga kelsang, senga bu ishni to'liq tushuntiraman. Ha, aytgancha, o'zing bilan mashina ham olib olgin. Keyin 2-3 ta ishonchli bolalar ham topgin. Faqat og'ziga mahkam, ishiga puxta bolalar ham topgin. Erta tag'in bizga muammo chiqarmasin. Tushundingmi? Bo'ldi aka, bugun hal qilamiz. Bitta ikkita ishonarli og'aynim ham bor. Bittasini mashinasi ham bor. Muammo yo'q. Ishiga puxta ehtiyotkor bolalar topgin. Bolalarni topgandan keyin darhol ko'rishamiz. Soqqadan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Yaxshigina pul ishlab olasan.
Bo'ldi aka, hozir ishga kirishamiz, muammo-yu. Bu ish juda nozik, ehtiyot bo'lib bajarish kerak. Bo'ldi aka, xo'p, hozir gaplashaman. Bo'ldi, men senga ishondim. Xullas, shu narsani shahar chetiga olib borib ko'mvorish kerak. Hech kim ko'rishi, bilish kerak emas. Bo'ldi aka, bajaramiz, muammosi yo'q. Aka, bu aytganingiz o'zi rostdan ham kimyoviy moddami? Lekin unaqaga o'xshamayapti. Agar meni gapimga ishonmayotgan bo'lsang, ochib tekshirib ko'r. Lekin bu paketni yirtib ochganingdan keyin zaharlanib o'lishing mumkin. Men unga kafolat bermayman. Ishonmasalaring, tekshirib ko'ruvlaring, menga farqi yo'q. Qo'lingdan kelsa qillaring. Bo'lmasa, boshqa odam topaman. Bo'ldi aka. O'zimiz ko'ramiz. Muammo yo'q. Lekin sopqasi qanaqa bo'ladi endi? Bu yerda 2000. Buni bo'lishib olasanlar o'zlaring. O'sha gapimni yana qaytaraman. Hech kim ko'rmasin, hech kim bilmasin. Ehtiyot bo'lib xalqib kellaring. Tushundilaringmi? Bo'ldi aka. Bo'lmasa bizni ishga kirishaveraylik. Kechasi bor o'sha manzilda eplab kelamiz. Bo'lmasa davay, ishga kirishlaring. Yotib turinglar, men hozir kelaman. Aka, charchamen, bizga ketdi, endi ishga kirishamiz. Bildilaringni, ehtiyot bo'llaring. Qilib bo'lsa, kirib ketasanlar. Ishonsangiz bo'ladi aka. Bolalar ham o'zimizdan ishonchli bo'ldi. Biz ishga kirishdik unda aka, charchamen. Jo'la, moshinani kalitini ber, men o'zim haydayman. Yaxshi bo'ldi o'rtoq, o'zi xavotirlanib o'tirgandi. Ma. Bahrom, men bir narsaga tushuna olmayapman. Bu zaharli modda bo'lsa, nega suvga oqizib yuborishmadi? Kimyoviy modda deyishdi-yu. Suvga tashishda zaharlanadi. Shuning uchun qo'ya qolamiz. Bahrom, bizga ish buyurgan bolani sen qayerdan taniysan? Men uni tanimayman. U meni taniydi. Bahrom, shu akangni menga turqi yoqmadi-da. Qanaqadir shubhali odamga o'xshaydi. Shubhali emasmi? Nima farqi bor? Zato normaliy soqqali bo'ldik-ku. Bilmadim. Shu ishga aralashib bekor qildingda. Nimagadir ko'nglim xijil bo'lyapti. Xavotirlanma. Hech narsa bo'lmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tashlab kelamiz deb bo'ldi. Mayli. Ish qilib, oxiri baxayr bo'lsin-da. Anu Jafar boru. O'zini ishini bilib qilsan. Bizdan ishga aralashmasin. To'g'ri aytasan. Agar yana bir marta bizdan ishga aralashsa, men u bilan o'zim boshqacha gaplashaman. Keldingmi? Keldim. Nima bo'ldi? Rustam aka siz aytganda 3 ta bola topdim. Qog'ozga yozilganda ularga tushuntirdim. Hozir ular yo'lga chiqqan.
Bu kecha bu ish hal bo'ladi. Bolalaring uyaltirib qo'ymaydimi? Yo'q, ularga ishonsa bo'ladi. Qara. Agar uyaltirib qo'ysa, sen ham ketasan. Tushundim. Bilasan-a? Tushundim. Demak, bu ish 1-2 soatda bitadi. Xo'p, yaxshi. Men ozgina dam olib olay. O'zing bir nazorat qilib turasan. Ketdim. Qanaqadir muammo chiqsa telefon qilasan. Xo'p. Hazdan aka, o'zi qopni ichida nima bor edi? Kimyoviy moddaga o'xshamadi bu. Bu xaltada odam jasadi bor edi. Jasad? Hali yana ancha yuramizmi? Mana senga bergan qog'ozi bo'yicha yuribman-ku. Shahar chetiga menimcha hali ancha bor. Ha, tushunarli. Xuddi yo'l uzoqdek ko'rinyapti-da menga. Uzoqmi, yaqinmi? Nima farqi bor? Tonggacha shu ishni hal qilib qo'yamiz. Og'ayni? Qo'lingga nima bo'ldi? Qon bo'ldimi? Men bilganim yo'q, qayerdan bo'ldi bu? Meni ham qo'lim qon-ku. Bu bagajdagi kimyoviy modda qo'limizga urib qolmadimi? Bu zaharmi bu? Yo'q, qanaqadir kimyoviy moddami? Bu rostdan ham kimyoviy moddami bu? Nima bu? Nimaga bu qo'limizga o'tib qoldi? Qanaqa zaharmi bu? Nima bu? Qonga o'xshaydi-ku bu. Yo'qmi qilma. Sovotganda haqida til o'rgandirimizda. Bu qon bu, hech qanaqa kimyoviy modda emas bu. Jag'lom, sen ham qo'lingni qarachi, qon emasmi? Ha, meni ham qo'llarim qon. Ey Xudoyim. Nimasi bu? O'rtoq menga qaragin. Bu narsani tekshirib ko'rish kerak. Bu kimyoviy moddaga o'xshamaydi bu. Bilmadim, bu qonga o'xshaydi bu. Bu qon bu. Men aytgandim boyaga olganam qanaqadir shubhali, bu yerda nimadir bor. Bu yerda nimadir bor. Bu hech qanaqa kimyoviy modda emas, o'rtoq bu. Bo'ldi xigini. Namchvoqma qilorsan rullamaman tim bo'li. Kimyoviy modda dedi-ku. Yo'q, og'ayni. Og'ayni mashinani to'xtat, bu yerda nimadir gap bor. Bu hech qanaqa kimyoviy modda emas. Jasad bo'lsa-chi? Haqiqatan ham balki shunday ham bo'lishi mumkin. Bizani qanaqa ishga aralashtirib qo'yding? Nima bor? Nima bo'lishi mumkin bu bagajdagi? Nimaga qo'limiz qizil qon bo'yotibdi? Diyor, bo'ldi xigin. Tonggacha bitiramiz shu ishni. Aytom meni kimyoviy modda dedi. Ko'rding-ku o'zing, ko'tarding shuni. Aytom meni ham til o'rgandirsan sovotganda. Bo'ldi xigin. Bizni nimaga aralashtirding, Bahrom? Bo'ldi xigin, nima uchun kerak o'tirishsanlar etti. O boshini aytish kerak edi, men qo'shilmayman deb. Qo'shilmayman oxirgacha borasanlar endi. Do'diraman etti, o'laymas u. Kimyoviy modda dedi, necha marta qaytarsanlarga. Sen ketaylik shu yerda, esonaman qutaylik shundan tez-tez. Bo'ldi qillaring. Yo'q, og'ayni, to'xtat, hozir mashinani to'xtat. Yo'q, to'xtatmayman, ozgina qoldi o'zi. Og'ayni, to'xtat, iltimos qilaman sendan. To'xtat, olmasdan mashinani. Diyor, nimaga endi qo'rqoqlik qo'ysan? Boshlading oxirigacha borasan endi. Bu yo'lda oxirgi joyga bosib bo'ldik. Qo'yib kirish kerak bo'ldi. Yo'q, og'ayni, to'xtat mashinani. Hozirroq to'xtat mashinani. Hozir bo'lmasa men o'zim mashinadan tushib qolaman. Sen bizani nimaga aralashtirding? Qanaqadir pesh tursin, pulni deb kirib ketib qolamiz, og'ayni. To'xtat devoman mashinani senga. Nima bu qo'limizdagi narsalar? Qon bu, qon. Men o'lgim kelmayapti, Bahrom. Qamalgim kelmayapti, tushunyapsanmi? To'xtat mashinani. Ikkalinglar qo'rqoq ekansanlar. Kezali. Taş mashinadan ikkalinglar. Cho'chosizlar. Boshladilaringmi? Oxirigacha borish kerak edi. Bo'lsa boshida yo'q deyish kerak edi. Bu hech qanaqa kimyoviy modda emas, Bahrom. Bahrom, o'zing qanaqa jasad bu? Sanlar birga sondilaring, ko'ruvdilaring. Bahrom, kel ko'rsataman. Mana, kesdingmi shuni? Kesdingmi? Hozir kessam, kimyoviy modda bo'lsa uchalamiz ham joyida o'lamiz. Chuvasanmiz ham. Men rostman olib ketishga ochdi.
Ha.